电视机前的观众朋友们，你们好！你们正在收看的是由乌鲁木齐广播电视台与新疆博格拉文化传播有限公司联合制作的大型电视文艺节目《帕里迪欧丝绸之路之声》栏目，我是主持人李嘉德。Salam ekran aldidagi er millat ko'rman do'stlar. Kang to'ri ahli, shundaqla naq maydondagi yetakchi ustozlar. Ko'rayotganinglar Urumchi radio televiziya stansiyasi bilan Şinjan Bug'ra madaniyat taqitish sherikti birlashib uyushtirgan Şinjan Pavideo sodichaklik sherikti tajdorligidagi cho'ng tipdagi televiziya universal san'at programmasi 5-qarar Pavideo Ipak Yo'li sadasi programmasi. Men riyosatchi Nijat Vali Yaqub. Senin en ahırki kararın Aygın mal. Alan ilgisi çakmaganda közlerden nur ziya uçqunduqsudur. Köngülle şatlangısudur. Keskin tallaşlardan keyin Aygül G'ulam muallimning guruhsiga qo'shilganligingizni chin qalbimizdan tabriklaymiz. Ustozimizning sizni yetaklab, keyingi bosqichlarda julalandira oladiganligiga ishonamiz. Qaysar bizning san'at sho'yanning 3-yillik o'quvchisi, bizniki shu yangi zamon naqsha etish uslubida o'qiyotgan o'quvchi. Hammaylar Qaysarga shuncha qoyil bo'ldik, chunki Qaysardagi o'zining sapasi, xarakteri naqshasiga singan. Naqshasi orqali biz Qaysarning qanchalik tirishchan, astoydil, mas'uliyatchan bola ekanligini ko'ra oldik. Qaysarningki har bir naqshini etish jarayonidagi o'rinlashlari shunchaki inchika, puxta bo'lganligi uchun men Qaysarni qabul qildim. Ham Qaysarningmi meni tanlaganidan xush bo'ldim. Yashin guruhi Qaysarni qizg'in qarshi oldi. Keskin tallaşlardan keyin ustozlar o'z guruhisiga bir-biridan qobil mahirlarni tanlab oldi. Endi bu sonimizda kimlar qaysi ustozning guruhisiga tanlanib kira oladi? Yana qaysi mahirlarning qanday go'zal kuylariga jo'r bo'lamiz? Diqqatinglar, Pavideo Ipak Yo'li sadasi programmasida bo'lsin.
kanmay küley örleyük sekterlige Bəxti güzel parlaq kızı örleyük sekterlige Bəxti güzel parlaq kızı Bəxti güzel parlaq kızı Tabiiylik və saflıqni asas qilib ishlangan kozor mahsulotlari har millat iste'molchilar tarafidan tabiatdan kelgan sovg'a deb ta'riflangan Xinjiang Pavideo savdo-chaklik shirkati mayirlarga omad tilaydi. Ekradagi aziz ko'rmanlar, tabiiylik va safliqni asos qilib ishlangan kozor mahsulotlari har millat iste'molchilar tarafidan tabiatdan kelgan sovg'a deb ta'riflangan Xinjiang Pavideo savdo-chaklik shirkati programmamizning tojdorligini oldi. Bu programmamizni rayonimiz yangi taratquv sohasida ushqandek taraqqiy qilayotgan mazmuni sarxil, e'lonsiz, suzuk filmlar mujassamlangan izlash aptitali alohida talab qilgan. Rayonimiz tavasida tabiiy ichimlik ishlab chiqarish sohasidagi g'olliq korxona Xinjiang Yashing tibbiy dorigarlik cheklik shirkati programmamiz bilan strategik hamkorlashdi. Bu programmamizda Beijing Tashqin xalqaro pay kontrol guruhi tashqin yurishlik sog'lomlik mahsulotlari va tartuq yurishlik kolalari alohida qo'lladi. Bu programmamizga Sertan Alga Chipassi qatorliq patentlik oliy mahsulotlar bilan olqishga erishgan Xinjiang Yengnur Bio Pantexnika cheklik shirkati yaqindan yordam bergan. Yaro degan naqshni anglab boqamdik. Anglayli. 大家好，我叫阿迪拉阿布里米提，来自哈密。Yaxshimsizlar, ismim Adila Ablimid. Bu qitim o'zim eng yaxshi ko'rgan naqshamni Parideo Ipak yo'li sadasi programmasi orqali 4 ustoz bilan o'rtoqlashish maqsadida bu sahnaga keldim. Bu qitimliq Ipak yo'li sadasi programmasiga qatnashishdagi maqsadim mayli natija qanday bo'lsin, 4 ustozning yaxshi bahasiga erishsamni bo'ldi deb o'ylayman. Meni eng qo'llaydigan suyimlik dadam opam, hadam, ya'ni yezdamga mushu programma naq maydon oldida chin ko'nglimdan rahmatimni bildiraman. Rahmat sizlarga. Bizning birinchi darajalik mukofotga erishgan mayirimizni Xinjiang Pavideo savdo-chaklik shirkati 120 ming yuan qiymatidagi avtomobil bilan tartiqlaydi. İkinci derecelik mukofotga erishgan mayirni Xinjiang Belikyar elektron pantexnika shirkati izlash aptitali 100 ming yuan qiymatidagi avtomobil bilan tartiqlaydi. Üçüncü derecelik mukofotga erishgan mayirimiz bo'lsa Xinjiang Yashing tibbiy dorigarlik cheklik shirkati 80 ming yuan qiymatidagi avtomobil bilan tartiqlaydi. 4. derecelik mukofotga erishgan mayirimizni Beijing Tashqin xalqaro pay kontrol guruhi 60 ming yuan qiymatidagi avtomobil bilan tartiqlaydi. Albatta 5. bo'lgan mahirimizga mukofot buyurimiz bor. U bo'lsa 5. derecelik mukofotga erishgan mahirimizni Xinjiang Yengnur Bio Pantexnika cheklik shirkati 10 ming yuan qiymatidagi oltin mikrofon bilan tartiqlaydi. Bizning bu mukofot buyurlarimizga erishmo hargiz oson emas. Shunlashqa mahirlarimizning mana shu katta imtiyozlarimizga erish uchun davomli tirishchilik ko'rsatishini, o'zining eng yaxshi holatini bu sahnada namoyon qilishini chin ko'nglimizdan umid qilamiz.
شرق الناس ويان القتيل ويرك يدو أجيجان واي خرقوي أماس واي يارا أجيدو بردانا إيديم ياراي من دادا بوغم بردانا hoşumden yaray bigane buldum yaray bigane buldum yaray kuşlar men sana ömrüm yarım digeysen kuşlar men sana ömrüm yarım digeysen sen de kızıl gül her cayda bulsam yaray sınıtya bulmaz yaray sınıtya bulmaz yaray kuşlar men sana ömrüm yarım digeysen kuşlar men sana ömrüm yarim digeysen. Arkadaş ne şotsa nimiken bu? Bu Peridion'un yine tertoptiş etirge qarab pek biçetke pek saldı. Ekle. Azı sahneye çıkımız değil mi ekle? Ala bu bir qitim berey bu. Rayonimiz yangi taratqu sohasida ushqandek taraqqiy qilayotgan, mazmuni sarxil, e'lonsiz, suzuk filmlar mujassamlangan izdash aptitali mayirlarga omad tilaydi. 这个女歌手的条件挺好，这个开始的时候是一个通俗的一个嗓子，唱了一段非常好的一个引子，然后这个后面一段呢，就是用民歌的唱法，我觉得就是他把整个作品，我觉得是一首老的经典歌曲嘛，对，我觉得表达的挺好的声音也非常有张力，对，非常有张力，完了以后就是可塑性很好，这孩子
好好的培养一下，跟着阿姨鼓励呀、老师呀这些好好学习一下，会很好的。 Yaxshimsizlar ustozlar, mening ismim Adila Ablimit. Men Qumuldan keldim. Xinjiang san'at instituti musiqa fakultetini bitirgan. Qumulda o'qish bitirgandan keyin Qumulda xizmat qildim. Qumul san'at maktab bir mazgil ishlagandan keyin Urumchiga texi yangi mehmon bo'lib keldim. Hozir xizmatga o'rinlashish bosqichida. Biz hamda qolgan gapni shu ustozlardan anglayli. O'zingni tutib olib qisqa negizlik paranlarni, bahalaringlarni beringlar. Bo'ladi. Men birinchi bo'lib o'rildim, singlim. Nima deymiz? Men sizningki ovozingizni tunji qatimda azroq o'zgartish qo'shish qilibsizlar, 5ga boshlanishga. U yerdagi ovoz intaniliqi, showli qilib turib, kontrol qilib turib aytganchu. Ovozni qo'yitib aytgan naqshga qaraganda kontrol qilib yig'ib turib aytish taxmi qiyin bir nuqta deb qaraymiz-ku. Qarasam u yerda intan nozik odamning quloqiga pichirlayotgan bir nozik hissiyotni ifodalagan bo'lsangiz, naqshga rasmiy kirgandan keyin, ya'ni milliy uslub, milliy ovozda o'zingizni yo'riq ovozingizdan qo'yitib, ikki xil bir ta'mni ekilib aytdingiz. Xohlasangiz bizning guruh har vaqt sizni qizg'in qarshi olamiz. Ovozingizdagi sharoiti bek yaxshi ekan. Mush ovozda biz yaqinda bir kasbiy kasalg'u. Azroq qo'shish, masalan, qo'shin qilsa bu texnik chiroyli bo'ldi. Bu bir chunki sizga ashunaq bir tarbiya lozim ekan ovozingiz ilmiga. Ikkinchi, Qashqar xalq naqshlarining o'zining bir shivisi bor-ku. Qashqarning shivisi mush naqsh yo'qolib ketsa, ma naqsha rasmiy tuzdamay kamchilik bo'lgandek bo'lib qoldi ekan. Shunga hozir sizning bu yaro furoqlari shuna chiroyli, lekin Qashqar shivisi kam. Şuna öğrildim halim sizde. O kögeller vay çırak emez. Bu şive. Muş yoqab ketsa, Qashqar naqshlarining payzi yo'qab ketadi. Men o'quvchilarga bek ta'kidlayman, sizga mush talabni qo'yman. Lekin boshqa jihatda shart-sharoitingiz shuna yaxshi-ki. Sizning yeningizga bas ashtaq qilsizda. Meni yenimga kelsa, chataq yo'q. Siz mening guruhimga kelishingizni qarshi olaman. Sizni yetaklashga uncha jiq kuch ketmaydi. Rahmat, Malik. Tayyor bolaka. Tayyor. Men ovozingizni yoqtirdim ukam. Bu naqshig'imi tushibdi? Sizning yana jiq naqshlarga tushdigandek qildi ovozingiz. Shundoq. Bu ashani shuningga qo'shgan bo'ladi. Beshini mandaqmi uslublarga tushima deb qo'shib qo'ygan yerichu. Mening ishim bor demakchi. Bundan boshqa ishim bor demakchi. Agar meni guruhim kelib qolsangiz, men ovozingizni o'ngshaymi deb bilmayman. Sizning bu ovozingizga tushadigan payzay naqshlarni tanlab biz keyingi qadamlarni mangamiz. Gibimdugida. Keling demoqchi bo'lsa, keling. Rahmat. Men mushu keynimda tug'an vaqtimda men taxaqchan bo'yi bek igiz, simiz, bastlik, 30 yoshlik atrofidagi qiz o'xshaydi deb qarasam, siz shundoq kichik o'ruq ekansiz, ham bo'ylaringizmi g'uncha bo'y shundoq chaqqanlam. Shunda allatdimi bu naqshni mandaq o'rindamoq bu oson emas. Azroq qanday g'ijekdek oldigan yerlar bor-ku. Aşı resmi g'ijekni doğrab alsangiz, u ergiz xatolaşmaysiz. Aşı bir kamalchi bilan müziğini doğrab turib aytayli. Bu asarlıqı is bir ömür ismi ügengidek nasiba asar. To'g'ri. Shunga mening guruhimga kelsangiz, birlikda o'yinimiz. Ukam, men bir yana gap qilgim kelyapti. Muallimlarning deganining hammasi to'g'ri. Xatosi yo'q. Ammo mencha siz bu naqshni naqd go'zal aytdingiz. Mush muallimning ishki muallimning deganining cho'qim mutlaq asosi va Qashqar shivisi, inchki farqlar degan hammasi shu qattiq talablar. Cho'qim bo'lish kerak. Lekin siz ash talabning o'ziga naq 100% ijro qilganingizda bu naqshiningki sizning uslubingizda hozirgi aytilgan bu bir tarafini biz his qilamiz, ko'ramiz, anglayolmaymiz. Biz balkim shu shivini shundoq voqea yetkazgan shu kishinikini anglasak bo'ladi. Biz asosi ahangninki, masalan, yaro degan mush naqshning umumiy gavdasi, umumiy hissiyoti, umumiy qurilmasini buzib etmagan ahvollarda siz o'zingizga xos bo'lgan temporaklaringizni kirgizib aytsangiz tamamen bo'ladi. Chunki u siz aytyapsiz. Shunga
Mening bu gaplarimdan qo'lingizni tutib qo'ying. Urumchiga yangi kelibsiz, mehmonkensiz, mehmon har vaqt qo'limiz ko'ksimizda. Mening gruppam har vaqt sizga ishga uchuq. Men ablatkamning gapiga qo'shilmayapman. Men ovozingizdagi yumshoqlik, siliq, bunday tabiiy ash narsani bak yaxshi ko'rdim. Bu balama mushning beshiga ha qildi. Buni hammasi Oysugul ma'lum baki, Aygul ma'lum baki. Ablat ustoz varken, Mevlankan varken deb mush bir hamda malni chiqdi bozorga. Shunga bizga hamma yer yardi. Siz yaxshi naqsh ekansiz. Bo'ldi, biz unda bo'lsa yaxshi gaplar bo'ldi. Tanlash huquqini sizga beraylik. Sizning eng oxirgi qaroringiz qanday? Rahmat sizlarga. Mening eng oxirgi qarorim Ben Parizat G'ani. 20 necha yillik ekran hayotimda kino filmlardagi rollarni shu obraz bo'lib o'rinlab keldim. Go'zallikimni tabiatning tabiiy so'g'isida sug'urib keldim. Ismimga yaqin bu shabnam tomchilarini Pavidio nom bilan tabiatning so'g'isi sifatida sizga melib keldim. Gül üstidagi shabnam gül husnini julalandırması. Siz gül, ben şebnem. Hüsnümüzge həssilab hüsn qoşulğan Pavidio bolay. İzdaş aptitaldagi filmlar ilansız, süzük, yengilishsiz. Vakalatchi bo'lib taqitib kirim qila olasiz. İzdash tarjimoni davlat o'rtaq til yoziqi o'rganishdagi eng unumli detal. 400 mingdan ortiq so'zlik ombir saqlangan. Aqliy iqtidorlik. İzdash kirgizgich, qo'laylik va ko'p iqtidorlik. Tarjima iqtidori va cho'lponlarning chiroy ifodasi qo'shilgan. Acayip, pakiz duygu, pakiz sevgiga intizorman. Tabiat menga pakiz hissiyat ato qildi. Suv bor joyda pokizlik bor. Tabiatdan kelgan yashin mineral suvi. Taşkın demek vücudumga kuch kuvvet. Taşkın derdi sağlamlıkımga medet. Coşkunluk ve işenç taşkından başlangıcı. Taşkın aksıl talqanları. Sertan algıç pastasını bilemsiz. Sertan pastası Sayram Gölü'nün əvrişki elingan Tianshan soğuk su algısından işlengen. Patent hukukiga ega. Men Mevlan Memtimin. Sertan algıç pastasını her biringlarga tavsiye qilman. Sertan tishni chimitish uchundir. Her günü kech sahar tong qo'limizda bor Sertan. Sertan soğuk su algıç pastası. Mening bir orzuyum bor. Buvamam kunda menga hamroh bo'lib o'ynasa deyman. Qaranglar, sizlarga nima yeb keldik? Dulkan Nobeyji. Kuchingizni tozalashda huzur. Nima yeysiz shu huzur. Kunda bir tal yeysiz, uyquni yaxshilaydi. Zehningizni urg'itadi. Uchayni yaxshilaydi. Uyquni yaxshilaydi. Yoshlik jilvasi, barg'ancha yashirsiz. Dilkan Nobeyji. Men har tong saharni dilkar kiygan holda kutib olaman. Sizga, bizga, millionlarcha qizlar qaddiga shuncha yarashgan dilkar menga shunchalik yarashdi. Dilkarning har bir pasonida o'zgacha madaniyat, har bir nusxasida xos bir latofat bor. Kuylarim xalqimga yoqsa deyman. Xuddi dilkar menga yoqqandek. Dilkarga al havaslanib boqqandek. Dilkar. Rayonimiz tavasida tabiiy ichimlik ishlab chiqarish sohasidagi g'olliq korxona Xinjiang Yashin tibbiy dorigarlik chekli shirkati mayirlarga omad tilaydi. Aysgul ma'lum. Muborak bo'lsin.
Adila Ablimit. Güzel ovozunuz ham güzel ruxsaringizga shaydo bo'ldik. Qiyinligi yuqori bo'lgan xalq ahongini voyaga yetkazib o'rinlab, ustozlarning moyilligini qo'lga keltirganligingizdan suyundik. Ustozingizning ajrining sizni meva berdiganligiga cheksiz ishonamiz. İpek yo'li sadasi. Menzil degan naqshni olaylik, menzil. 大家好，我叫谢不可以将埃尔肯，我来自和田。Hanımla efendiler münasibim şapkati kisimden ünlü şüydüler raplab Yipek yolu sadasida qaldırma izni rap etkinim rap bo'lsa qo'llab qo'ying bizni. Men 2013 tun düzemning naqsini apam dadam anglatgan vaqtida bu rap degan narsa gaplam degan. Men shu vaqtdan boshlab o'zimga men bu rapni cho'ng sahnalarga chiqmay deb bir orzu tiklagan. Mana Yipek yolu sadasi menga bu orzuni tug'dirishga madad. Mening buday ep kelgan naqsham bo'lsa o'zimning ijodiy naqsi Manzil. Bu naqsha yoshlarga aktiv energiya berdigan g'oyib bo'lsam bo'lmaydi, g'oyib bo'lgan bilan orzuga yetmasak bo'lmaydi. Orzu yo'limiz manzilga to'lgan, cho'qim manzilga yetish uchun tirishimiz kerak. Men bu orzuyimni Yipek yo'l sadasida ishga oshirib keldim. Qara dostum, bu hayotning go'zalligiga sen qancha tirishgan sari, qancha ilgirlagan sari, bu hayot senga yishib boqmoq go'zalliklarni sen baxsh etib boqmoqda. Shunlashqa tirish. G'ayyaga chitirsan qo'l kel qalbatan bad dedim. Zayva amma turish bayni manzil yo'q bayga sen tutaqsiyam men tutamdi. Manzilga yetmay turib qiliban qalba o'g'il bola bush kerak irodalik. Hech bo'lmagan yarashmaydi bisharlik. Qancha qitim lab yiqilib qo'p shu arzu uchun emas hech qanchalik. Tantirab yurganlar har tarafda qiyin arkilab yildin nasilab. Qiyinchilik oldida bosh chekmasan o'zun olalaysan nasilab. O'zimni tek yash bekrak o'zini o'zga talak shibamu. O'yladingmi bu shundoq yaxshi ish bormi? Taqdiring o'z qo'lingda har bir qadamni olgin yo'lingda. Dimbang bo'lmasa ranjima mendin sen kancıncı orunda. Baktım karşıma bağlarım ne sebep hayatı katlama. Hayat misafirinin ahırı çıkmaz bir gün oturgan sorun. Üzenge tayan üzerinin kaçırıq üzerinin könlüge ayan. Meyli jiraktı payan arzu yolları oyluğandek emes raman. Rıllık raman rengi royunu kılma saman. Aşkın davan manı men büyüge sana hem üzüm bunu men yandım bayan. Doktunmaydı o hareketi kim durmuş talibi. Düşen sen arzu için gayın namlık beygige. Özgermeydi o tabiiydi yok hem de ekmeğiydi. Yürsen durmuş denizde işte şanssız seylinde. Doktunmaydı o hareketi kim durmuş talibi. Düşen sen arzu için gayın nam beygige. Özgermeydi o tabiiydi yok hem de ekmeğiydi. Yürsen durmuş denizde işte şanssız seylinde. Kara bakın uğruna da tırış var tutu tırıkçılık çılıbı giriş var. Şallangını şallandı talangını tarzı uyuştu. Giriş var tutu kadiş var tutu giriş var tutu. Düzemeyme ulanıma değiş var tutu. Bildiğinim şu arzu erişkelenme gibi olsun. Eriş var tutu korktuğuma bir çarıga okşuma. İzlesen tabalaysan nişanında yığı bir yol. Yoldu belki bir nokta var yığılsama. Yeradilik bol üstünge tayanga tayanga kolga koldur ol ba arzu yolda. İnsanlık bulsun bu da sen endi herkes korkma. Kimler seni hemen yıkıldı dedi. Kimler nişanı edildi dedi. Durmuş ne hemen setildi dedi. Nişanı fakat bu kıkıldı dedi. Dudukta tutumu kadimi dedi. Neticeden ötünü bedimi dedi. Üstünge belki bedini toktu dedi. Mezbut ağam kadimi. Kim kimde kanadı bu kim kimde hayatı bu kim kimde yapıdı bu kimlerin avazı. Kim çaldı sazını bu kim kılın nazırı. Kim bile zadı bu kimin karı. Kim kılıdı yaşlılığını kim kılıdı başlılığını kim bile. Kılıdı etkilerin taşlılığını kim bilir kerek. Kim izlendirir kim bir yaptı kimlerin var. Korktunmaydı o hareketi kim durmuş talibi. Düşen sen arzu üçün gayın namlık beygige. Özgermeydi o ekmeğiydi yok kendi tabiiydi. Yürsen durmuş denizin işte şanssız seylinde. Korktunmaydı o hareketi kim durmuş talibi. Düşen sen arzu üçün gayın namlık beygige. Özgermeydi o tabiiydi yok kendi ekmeği. Yürsen durmuş denizin işte şanssız seylinde. Ey yo arzuyu için deriş. Kim bo'ldi adaş? Qo'lda jon yo'q, kech uyqu yo'q, qanday qilishimni uqmadim adaş. Quvvatlaydigan bir amal topsam bo'ldi. Qarasang bunda bir ishchilik olib keldim. Ma bu badamning ishga, ma bu yong'oqning ishga bu ishkilisi yashin quvvat ichimliklarga. Mushni bir ichib ko'rib boqamsan?
tabiiylik va soflikni asos qilib ishlangan kozor mahsulotlari har millat iste'molchilar tarafidan tabiatdan kelgan sovg'a deb ta'riflangan Xinjiang Pavideo savdo-chaklik shirkati mayirlarga omad tilaydi. 他这个说唱，它就是一个比较费气的一种唱法。对，它就是因为它这个脑动要比我们平时唱歌要更的速度要更快一些啊，因为很大的词汇量，这个要表达自己的一个唱的这个主要的意思。其实这个年轻人的这种表达形式也是他们年轻人非常喜欢的。我觉得这个歌手的整个状态还是很好，挺不错。Ne oldu? Beşin kaydı mı? Konuşuyordan da ya. Hazret ya. Ustozlar yaxshi bilan ismim Shafqat Erkin. Yurtim Xotan Chira. Wow, sepi üzgünke. Şu Ustazın Mevlan sen şu orundak aylangandı mı? Şunda aylanıp muş isir tutup bunu bir şey. Şunda bu kettik ödün ko. Ya görüştük sen mi göremedin? Çünkü gözenge kızılçılık tıkılıp boğan. Bu nefesini mi amda meşk kıptı. Tekisini mi yadlaptı. Bu mesela yalğız mı? Kurban ba. Şu o nakşısını özü etti böyle ahangını mı? Adette devamlı kaçınamı ya başkalar ettiğin iş mi onu? Üzemlam. Bu nakş üzemlam ettiğin. Gürpüdük balabalan başka nakşına aytımız. Başka nakşlar bade. Duçan nakşı. Duçan değil mi bunda? Ey rahmet kam. Akang maşı sına juttum boğandı ki hem İşkenler kagan gepne hem de. Bak okuçunun urduğa işi var bunun. Neylim hem de? Neylim. Kötürüm. Bu kokmaydı ki. Mutlu kek. Shafqat Erkin Manzil temisidagi naqshingiz bilan Mevlan Mamtimin ustozning guruhida manzil topqiningizdan suyundik. Ustozingizning yetaklishida keyingi bosqichlardagi ifodangizning texmi yorqin bo'lishiga tilakdoshmiz. Sertan Algaç pastisi qatorliq patentlik oliy mahsulotlar bilan olqishga erishgan Xinjiang Yangi Nur biopantexnika chaklik shirkati mayirlarga omad tilaydi. Taparmen.大家好，我叫穆拉迪里阿卜杜rahim，来自新疆乌鲁木齐。Yaxshi sizlar ko'pchilik. İsmim Muradil Abdurim, yurtim Urumchidan. Bu yil 28 yoshga kirdim. Kichikimdan boshlab shu naqshi kasbiga bo'lgan bir ishtiyoq bo'lganligi uchun Xinjiang san'at institutining musiqa ma'rif kasb bo'yicha o'qib tarbiyalanib, o'zim yaxshi ko'rgan kasbda izlanishni to'g'ri topdim. Bu yerda mening musobaqaga olib kelgan naqshamning ismi Taparman deyimizlik naqshi bo'lib, musobaqada mayli tanlana yoki tanlanmay o'zimning mush emgak mevasini saknaga chiqib, eng cho'ng tirishchanligim bilan saknaga chiqib, 5-qarorliq Pavideo Yipak yo'li sadosi programmasiga qatnashib, o'zimni sinab beqish maqsadida keldim. Saçlarındaki hitni taparman, alemde bir seni dep yaşarman. Saçlarındaki hitni taparman, alemde bir seni dep yaşarman. Üzemni yo'qotsam yo'qotdim, bir kuni men seni taparman. O'zimni
yo'qotsam yo'qotdim bir kuni men seni toparman men seni kütermen her seher Zuhrani kütkendek tayir men seni kütermen her seher Zuhrani kütkendek tayir men sana aytermen ahir bir kuni men seni taparman men sana aytermen ahir bir kuni men seni taparman Uçarmen yıldızım tepişka Yürermen tünden koyaşka Küyümdin uykuni içişka Berber seni taparman Uçarmen Yürermen tünden koyaşka Küyümdin uykuni içişka Berber seni taparman Küldü bir günü armanın çiçeğini sılaydı parmağım Vısaldın tünde tan atmağım bir günü ben seni taparman Vısaldın tünde tan atmağım bir günü ben seni taparman Berber seni taparman Berber seni taparman Dur болсаң ол akşamın aşkızaş növe saklap fulatına karşı. Tartık olası şikayet kan saklayınız. Ekradagi aziz ko'rmanlar, tabiiylik va safliqni asos qilib ishlangan ko'zir mahsulotlari har millat iste'molchilar tarafidan tabiatdan kelgan sovg'a deb ta'riflangan Xinjiang Payvideo savdo cheklik sherikati programmamizning tojdorligini oldi. Bu programmamizni rayonimiz yangi taratquv sohasida ushqandek taraqqiy qilayotgan mazmuni sarxil, e'lonsiz, suzuk filmlar mujassamlangan izlash aptitali alohida talab qilgan. Rayonimiz tavasida tabiiy ichimlik ishlab chiqarish sohasidagi g'olliq korxona Xinjiang Yashin tibbiy dorigarlik cheklik sherikati programmamiz bilan strategik hamkorlashdi. Bu programmamizda Beijing Tashqin xalqaro pay kontrol guruhi tashqin yurishlik sog'lomlik mahsulotlari va tartuq yurishlik kolalari alohida qo'lladi. Bu programmamizga Sartan Alga Chipasi qatorliq patentlik oliy mahsulotlar bilan olqishga erishgan Xinjiang Yengnur Biopantexnika cheklik sherikati yaqindan yordam bergan. 说他声音还是很不错，是啊，我觉得就是我就听完了以后，还是让大家比较能够吸引大家的耳朵和眼睛去关注他。我觉得就是希望这些歌手在以后还是多
选更多样的一些作品来展示自己啊。Yaxshimsizlar, hurmatli ustozlar. Hammanglarning hozirgi vaqtinglar xayrli bo'lsin. Hormag'aysizlar. İsmim Muradil Abdurayim, yurtim Urumchidan musiqa ma'rif kasb bo'yicha o'qib tarbiyalanib, hozir yana mushu naqsh kasb bilan shug'ullanyapman. Men shu Italiyadan yangi o'qish bitirib qaytib kelgan vaqtlarim bo'lsa kerak. Sizlarga italyan tili dars o'tgan vaqtimda. To'g'ri amadim. Hayron qoldim. Ommaq kulib turib, shundoq har qachon sinfning partining eng oldida o'tirib, Mallim deb ağzımga quchqach anisiga tanmagandak o'sha tanmirib o'tiradi. Shundoq omaqliqqa hozirgacha ko'z oldimdan ketmaydi shu omaq oltingiz. Mana hozir o'sib yetilibsiz, cho'ng bo'libsiz. Sizningki shundoq bir taraqqiyotlaringizdan shu sahnaga chiqib bir naqsha aytqidak shundoq kuchga ega bo'lganingizda men shundoq xush bo'ldim, so'yindim. Ham sizda shundoq cho'ng bir bo'shliq, shundoq cho'ng bir taraqqiyot, umidi bor. Rahmat. Siz umidni aqlay olasiz. Rahmat. Shuning uchun demakchi, shuning uchun mening guruhimga kelsangiz, biz qo'l tushib birlikda taraqqiy qila olamiz. Rahmat ustoz, rahmat. Men o'zim shu narsani yaxshi ko'raman. Rahmat ustoz. Melodiyasi chiroyli, tekstlarim chiroyli, Abdulla qarindishim bek yaxshi aytib o'tgan. Xeyli yillargacha unutilg'ili bo'lmaydigan ajoyib badiiy naqsha. Bugun anglab, menga shundoq bir ma'ri issiq bir naqsh bilinib burilsam, siz dal bizning o'quvchi ekansiz. Rahmat malim. Siz bilasiz, biz shu maktabning o'qituvchisi. Meniki guruhimga kelsangizmi? Ajoyib ishlar bor. Bo'ladi. Biz yana o'xshash jihnasini o'rganamiz. Shu ikkili muallim o'zaning adanga o'xshash bir oilda qaysi muallim bakroq yaxshi ko'rsa qarab diqqatlanib ikki yil ustozga rost deganda tog'dek hurmatim bor. Shu ikki ustozimning o'rilishini o'ylab boqmagan gapning orasidan desam. Oldi bilan o'rligininglarga rahmat ustozlar. Rahmat desam, garchi bir hozirgi zamon Lewishingga doir naqsh aytgan bo'lsangmi, ustozning ko'zi ajoyib o'tkir ekanligini mishadni o'qib olsam bo'ldi. Sana ixtiyorni beramiz. 10 sekund o'ylaysa, javob bersa, sening oxirgi qaroring. Mening eng oxirgi qarorim İlliq uyga isil bezak, oltin uzuki yoqut ko'zdek mos keladi. Aziz teningiz, bebaho umringiz, ko'rkam, orambaxish ham sizga xos qilib bezalgan uyingizda texmi qadr qimmatli bo'lsin. Hashamatlik, ozoda va yep-yangi muhitni Xinjiang Gogo Xungla bezakchilik qurilish shirkati sizga beg'ishlag'usi. Uy bezashda men Gogo Xunglani tanladim. Rozi bo'lganligim uchun sizga tavsiya qildim. Gogo Xungla. Men har tong saharni dilkar kiygan holda kutib olaman. Sizga, bizga, millionlarcha qizlar qaddiga shuncha yarashgan dilkar menga shunchalik yarashdi. Dilkarning har bir pasonida o'zgacha madaniyat, har bir nusxasida xos bir latofat bor. Kuylarim xalqimga yoqsa deyman. Xuddi dilkar menga yoqqandek, dilkarga al havaslanib boqqandek. Dilkar Özgüç tem, isil xuruç, tanlanğan xam material. Mehminimiz üzülmedi, dasturxonga to'ldi barakat. Hamma to'ldi xushalliqqa, avomdan sizga rahmat. Tetit qo'la sarkisi bakchi, dasturxonning zinnati bakchi. Xinjiang yaqin xalqaro savdo chekish shirkatidan yangi sovg'at bakchi. Bazaga berip, tartıqni elep, saqlaqanni sundab tizlikda qaytib, qani ishim mehmonlar desam, kola bulam şundak bula dep bulab haşa ko'chganda Yig'izni açsanız da mukafat chiqadi. Tartiq kola. Sertan algı tish pastasini bilamsiz? Sertan tish pastasi Sayram ko'lidan avrishga elingan Tianshan sovuq suv algisidan ishlangan. Patent huquqiga ega. Men Mevlan Memtimin. Sertan algı tish pastasini har biringlarga tavsiya qilaman. Sertan tishni chimitish uchundir. Her günü keç seher tang, qo'limizda bor Sertan. Sertan soğuk su algıç pastası.
Elnuri Yeşil Organik Unları Devlet Derecelik Ekologik Rayonda Xalqaro ISO süpat ölçüm boyunca tön temperaturada pişiqlangan 5 tın xali undur. Kimyalik qo'shilmadan xali, bulg'angan havodan xali, bulg'angan suvdan xali, süpatsiz xom eşyadan xali, ozuqluq ko'yishdan xali Elnuri Yeşil Organik Unları sağlamlığınız üçündür. Elnuri. Taşkın demek vücudumga kuch-quvvat. Taşkın derdi sağlamlığımga medet. Coşqunluq va ishonch Toshqindan boshlang'usi. Toshqin Oqsil talqonlari. İzdash aptitaldagi filmlar ilonsiz, suzuk, yengilishsiz. Vakolatchi bo'lib taqitib kirim qila olasiz. İzdash tarjimoni davlat o'rtaq til yozig'i o'rganishdagi eng unumli detal. 400 mingdan ortiq so'zlik ombiri saqlangan. Aqliy iqtidorlik. İzdash kirgizgich, qo'laylik va ko'p iqtidorlik. Tarjima iqtidori va cho'lponlarning chiroy ifodasi qo'shilgan. Qiyofatimning yiqimliq bo'lishi uchun ortiq tashamga hech ehtiyojim yo'q. Ammo pokizlik, xushbiroq va uning elchisi bo'lish uchun obrazga mos kelgudek salofat bo'lishi kerak. Salofat davrga mos kelgan bo'lishi kerak. Meningcha erlarga mos keladigan pavidio bo'lishi kerak. Pavidio erlar yurishdiki. Pavidio. Aygül olan ustas. Muradil Abduriyim, Aygül muallim başçılıqidagi Sarxillar gruppasining bir a'zosiga aylanganligingizni qizg'in tabriklaymiz. Ovozingiz bilan keyingi bosqichlarda orzuyingizga murod topqaysiz. Rayonimiz tavasida tabiiy ichimlik ishlab chiqarish sohasidagi g'olliq korxona Xinjiang Yashing tibbiy dorigarlik cheklik shirkati mayirlarga omad tilaydi.勾起回忆的伤。每当我看见白色的月光，想起你的脸庞。明知不该去想，不能去想，偏又想逃离我。是谁让我心酸？谁让我牵挂心乱？我知道那些不该说的话，让你负气流浪。想知道多年漂浮的时光，是否你也想家？如果当时吻你，当时抱你，也许结局难讲。我那么多遗憾，那么多期盼，你知道吗？我爱你，是多么清楚，多么坚固的信仰。我知道那些不该说的话，让你负气流浪。
想知道多年漂浮的时光，是否你也想家？如果当时吻你，当时抱你，也许结局难讲。我那么多遗憾，那么多期盼，你知道吗？我爱你，是多么清楚，多么坚固的信仰。我爱你，是多么温暖，多么勇敢的力量。我爱你，是忠于自己，忠于爱情的信仰。我爱你，是来自灵魂，来自生命的力量。我不管心多伤，不管爱多慌，不管别人怎么想，爱是一种信仰，把你带回我的身旁。非常感谢。纯美。我叫史春辉，今天参加这个丝绸之路之声非常开心，然后在这里也祝栏目越来越好。谢谢你带来的这个特别好听的这个歌曲。他现在是我们歌剧团的这个音乐剧演员，他是艺术家，唱得特别好。史春辉，我们合作过啊。是。阿布拉提老师，乌鲁木齐这首歌，对，这个姑娘非常优秀，非常好的一位歌手。我们以前合作过那个时候也觉得非常棒，非常好的一个专业歌手，优秀歌手。今天这首歌我更加佩服，再一次认识到了你，要期待再一次的好，再一次一个好的一个机会。再次合作。好的，谢谢老师。再给他写一个特别好的一个歌曲。这首歌唱得非常棒，非常欣赏。谢谢你支持我们的这个工作啊！我知道这个姑娘就是喜欢自己的这个专业啊，而且很努力，不停的努力。还有一个特点呢，特别的聪明啊！你一说他就明白。哎呀！不容易，谢谢你，谢谢老师，谢谢老师，谢谢你啊！也祝栏目越来越好。好，非常感谢。希望进入来我们的这个Shichinxuy, sizning sahnamizda muborak ovozingiz bilan bizga taqdim etgan naqshingizga, Moyirlarga bergan ilhomingizga ko'pdan-ko'p rahmat aytamiz. Yana sahnalarimizda qo'sh ovozingizga jo'r bo'lishni istaymiz. Adaş özün yalnız nima ko'ryapsan? Izdashdan kino ko'ryapman. Peyz kinolar bormi-ki? Peyz kinolar deysanga biz chiqqan Parido Ipekul sadasimi shuning ichida bor? Abla deymanmi-da, peyz desa men tuyjan qilmamsa deyman. Izdash deb izdigina. Bo'ldi, dash, rahmat a. Rayonimiz yangi taratquv sohasida ushqandek taraqqiy qilayotgan, mazmuni sarxil, e'lonsiz, suzuk filmlar mujassamlangan izdash apitali Moyirlarga omad tilaydi. Yalğız qaldım degan naqshni bir anglab baqala. 各位朋友，大家好，我是你们的歌手朋友飞如努尔兰。Yaxshimsizlar dostlar, mesela naqsh dostlarla Farruh Nurlan bo'laman. O'zim Bertlardan keldim. 我呢，出生在一个音乐世家，我的父亲也是一名音乐人。我从小出生落地，就是听着我自己父亲的歌长大的。我定居在乌鲁木齐这座城市已经有2年之久，在这个城市呢，我也取得了很多的成绩，也通过自己的努力，在各种社交平台上面拥有了很多的粉丝量。音乐对我来说是我血液中不可分割的一个部分，所以我始终没有放弃音乐，并在音乐的道路上不懈地努力着。希望我自己能够在这个舞台上面取得更加优异、更加好的成绩。
Bir zamanlar sevgen yarım var, emdi günler ötmekte bidar. Sensiz kaldım yalgızlıkta, ne azaplarda. Sensiz günler ötmekte bidar. Amalim yok bu ayrılış azapka, berelmeydim hiç kim bir cevap bu icralarga. Şair buldum, kitaplar yazdım, bimar buldum, kiselde kaldım, sevda buldum, bu dağlarını kezdim. Bu ayrılış her koyga salar, sersem buldum, harmanda kaldım, yalnız buldum, dertlerde yandım. Bu ayrılış acep acep yaman, yalnız kaldım. Sensiz günler ötmekte bidar. Amalim yok bu ayrılış azapka, berelmeydim hiç kim bir cevap bu azaplarga. Şair buldum, kitaplar yazdım, bimar buldum, kiselde kaldım, sevda buldum, bu dağlarını kezdim. Bu ayrılış her koyga salar, sersem oldum, harmanda kaldım, yalnız buldum, dertlerde yandım. Bu ayrılış acep acep yaman, yalnız kaldım. Bu ayrılış acep acep yaman, yalnız kaldım. Ama yaxşıroq bir ish postasi tavsiya qilsam. Voy, ta'limli adash dersen. Mana bu Yangi Nur şirkətininki Sertan Alga ish postasi. Sen ikkini yapıp kemen ta'limli keberni sen işiltə adash. Sertan Alga tish pastisi qatarlıq patentlik oliy mahsulotlari bilan olqishga erishgan Xinjiang Yangi Nur Biofan Texnika cheklik shirkati mayirlarga omad tilaydi. 这年轻人啊，嗓子
声音很低啊。对，是吧？这个一直把他的这个声音控制在一个特别低的一个这样的声线上啊。是这个刘老师，你这个低音你这块你是专业的啊。是的，这个声音音色挺不错，声音音色不错。但也是，我们都感觉是他们这个作品的好多风格上啊，没有把自己的这最好的东西交代出来。Keyin o'ylaysan-da, keyin ko'zani hech shundoq qarsa, to'rt yilma olib qarab turdi. Xo'p, yaxshimisizlar, hurmatli ustozlar. Men Börtlardan keldim. İsmim Farruh Nurlan bo'ldi. Nima Nurlan? Farruh Nurlan. Ha, Farruh Nurlan. Farruh Nurlan. Manga gapmi qilib qo'ymay musobaqa qatnashganligingni ayt yaxshi bo'pti. Bu o'ziga ishonchsiz babalar. Mavlam ma'lummi eng oxirida ulgurib keldi. Azroq ish chiqib ketdi, shuni tugatkichi. Biz mushu muzika deymiz yoki naqshi deymiz, emniyatli muzikami? Nal qo'yib qo'ysangiz, bir yog'och xolos. Masalan, ganchin, dutta, g'ijak, emas qo'yib qo'ysangiz bir yog'och. Lekin endi uni hayotiy kuchga ega qildig'ini mush biz chog'uvchilarchi. Chilish jarayonida biz agar uningga ro'yitimiz bilan ulinib turib, shu muzikalarga jon kirgizalsak, ular bizdan tang-tang sayriya oladi-chi. Siz hozir ichingizdagi vujudingiz bilan man naqshidagi hissiyotlarni, melodiyalarni, tekstlarni qetib turib rasmiy sayirtib etdingiz. Ro'yitingiz bilan ulana oldingiz. Şu men bek ta'sirlanib, mening guruhimga kelsa Farruh Javukam bilan biz xili mang'alg'idakmiz, xili jiq asarlarni birlikda vujudga chiqaralg'idakmiz degan ishonch bilan sizga birinchi bo'lib o'rildim ukam. Rahmat. Mayli meni tanlang, mayli tanlamang, men bu naqshidan bek huzurlandim. Oldi bilan tekst pek güzelken, tekstga loyiqida tekstni kam bo'lgan, yana eng inchki ifodalash tegishli nozik nuqtalar muzika tili orqali to'liq to'ldirilib, mukammal bir asar bo'libdi. Shuning uchun men san'atga, mushu naqshiga bo'lgan hurmat bilan o'rildim. Mening guruhim kelishingizni qarshi olaman. Rahmat. Buning she'rini o'zingiz yozgandek, ahangini o'zingiz ishlaganda, xuddi bu hikoya o'zingizning bir hikoyasidek. Bana shuna ta'sir qildi. O'yladim, bu ukamning o'zining hayotidagi ishlamidi, shunda berilib etqini qirganda, chunki yurakdan chiqqan naqsh yurakka bordi. Men shuningdan men oxirgacha anglab boqaychi desam, xeyli hissiyotga cho'nqurlashyapsiz. Xuddi o'zingizning beshidingizni o'tgandek, o'zingiz bir hikoyangizni deb berayotgandek, bir ajoyib bir kartinalarni men xiyol qildim. Meni ashuna xiyolga olib ketilgandikin, demak sizning ijroringizda bir yuqori mahorat bor. Meni o'rishga majbur qilgan sizlik shu xoslik. Shuningga mening guruhimga kelsangiz qarshi olaman. Rahmat. Men bek huzurlandim bu naqshdan. Men oxirgacha huzurlandim qaram. Nesiyat elishlarning bilib shundaq ba'zi qattiq yumshoqliklarni bir o'zgarishlarchi, bek rohat, bek chiroyli bo'ldi meningcha. Bu o'zlashtirilgan bir naqsh-ku, ha? Lekin bek chiroyli naqsha ham samma chiroyli etding bu naqshni, ukam. Abdulla akam bir necha kun o'tsang fursat berdi o'ylandigan. O'ylashyapsan-ku hozir. Sen o'ylashqin. Yig'ib kelgan vaqtida mushu balamizning sizlarga yarab qolishida bir narsa bor. Amabab uslubda naqsh aytish birinchi o'rinda turdig'ini zodi hissiyat. Ash o'zi davatgan gapga, aytayotgan ohangga nayt cho'kish kerak-da, bu tushunish kerak ham o'zi. Shunga ma'lumlar davatda sening beshingda o'tganmi nima ish? Mushunda ta'sir bera olsa, andin tekkan bo'ldi bu naqshchi. Shunga bugun eng qutvaga yering shu. Sana 10 sekund ichida o'ylanish vaqti beramiz. Hamsa shu sahnadan foydalanib, men shu kichikimdan meni qo'llab kelayotgan ota-onamga ham hozir Urumchil qilib meni qo'llayotgan og'aylarimga bir chin ko'nglimdan rahmatimni aytsam. Rahmat sizlarga, ustozlarim, rahmat. Hamsa mening tanlashim
o'zgacha tam isil xuruch tanlangan ham material mehminimiz uzilmadi dasturxonga to'ldi barakat hamma to'ldi xushalliqqa avomdan sizga rahmat tetit qo'la sarkisi bakchi dasturxonning zinnati bakchi Şinjan Yaqin Xalqaro savdo cheklik shirkatidan yangi sovg'at bakchi İlliq uyga isil bezak, oltin uzuki yoqut ko'zdek mos keladi. Aziz teningiz, bebaho umringiz, ko'rkam, orom baxish ham sizga xos qilib bezalgan uyingizda texmi qadr qimmatli bo'lsin. Hashamatlik, ozoda va yep-yangi muhitni Şinjan Gogo Xungla bezakchilik qurilish shirkati sizga beg'ishlag'usi. Uy bezashda men Gogo Xunglani tanladim. Rozi bo'lganligim uchun sizga tavsiya qildim. Gogo Xungla. Sertan algıç pastasını bilemsiz. Sertan pastası Sayram Gölü'nün əvrişki elinğan Tianshan soğuk su algısıdan işlengen patent hukukiga ega. Men Mevlan Memtimin. Sertan algıç pastasını her birinlarga tavsiya qilaman. Sertan tishni chimitish uchundir. Her günü kech sahar tong qo'limizda bor Sertan. Sertan soğuk su algıç pastası. Bazaga berip, tartıqni elep, saqlaqanmısın dep, tizlikde qaytib, qeni işim mihna Allah desem, kola bulam şundaq bula, dep bulab həşə qoçkende. Yığızda açsınız da mı kapat çıkıdı. Tartık kola. Acayip, pakiz duygu. Pakiz söyledi intizarı. Tabiat bana pakiz hissiyat ata qiladi. Suv bor joyda pokizlik bor. Tabiatdan kelgan yashin mineral suyi. İzdash aptitaldagi filmlar ilonsiz, suzuk, yengilishsiz. Vakolatchi bo'lib taqitib kirim qila olasiz. İzdash tarjimoni davlat o'rtaq til yoziqi o'rganishdagi eng unumli detal. 400 mingdan ortiq so'zlik ombir hisoblangan. Aqliy iqtidorlik. İzdash kirgizgich, qo'laylik va ko'p iqtidorlik. Tarjima iqtidori va cho'lponlarning chiroy ifodasi qo'shilgan. Ben Parizat G'ani. 20 necha yillik ekran hayotimda kino filmlardagi rollarni shu obraz bo'lib o'rinlab keldim. Go'zallikimni tabiatning tabiiy so'g'isida sug'urib keldim. Ismimga yaqin bu shabnam tomchilarini Pavidio nom bilan tabiatning so'g'isi sifatida sizga melib keldim. Gul ustidagi shabnam gül husnini julalandirgusi. Siz gül, ben şebnem. Husnimizga hassilab husn qo'shilgan Pavidio bo'lay. Beijing Tashqin Xalqaro Pay Kontrol Guruhi, Tashqin yurishlik sog'lomlik mahsulotlari va tartuq yurishlik kolalari mayirlarimizga omad tilaydi. Aygülman. Talant egisi chaqnaganda ko'zlardan nur ziyo ushqundug'usidir. Ko'ngillar shodlangusidir. Keskin tanlashlardan keyin Aygül G'ulam muallimning guruhiga qo'shilganligingizni chin qalbimizdan tabriklaymiz. Ustozingizning sizni yetaklab, keyingi bosqichlarda julalandira oladiganligiga ishonamiz. Farruh Nurlan naqsh aytgan vaqtida o'zini unutib turib, o'sha asarning ichiga kirib turib, butun vujudi bilan, hissiyoti bilan yaxshi o'rin oladigan bola. Shu naqshni aytayotgan vaqtida mening ko'z oldimga xuddi nurga oshiq
o'tqa oshiq Parvona o'zini shu chiroqqa otgandek tuyg'uda bo'ldim. Farruh gerçi nafas ishlatish jihatda ozroq qiyinchiliklarga uchrayotdi. Har bir so'zlan degan maqsad nafasni shunda tiz qo'yib o'tib beryotdi. Lekin hissiyot ifodasi shunchaki yaxshi. Shuningga men mushu Farruhga nafas ishlatish jihatdan, ovoz chiqarish jihatdan yordam qila olayman degan umidda Farruhni qabul qildim. Farruhning meni tanlaganiga rahmat. Bu bir yaxshi uchrashish bo'ldi. Hem yaxshi boshlanish bo'lg'isi Farruhni Yashin guruhi qizg'in qarshi oldi. Bizning birinchi darajalik mukofotga erishgan mahirimizni Xinjiang Pay Video Sodi cheklik sherikti 120 ming yuan qiymatidagi avtomobil bilan tortiqlaydi. İkinci darajalik mukofotga erishgan mahirni Xinjiang Belikyar elektron fan texnika sherikti izlash aptitali 100 ming yuan qiymatidagi avtomobil bilan tortiqlaydi. Üçüncü derecelik mukofotga erishgan mahirimiz bo'lsa Xinjiang Yashin tibbiy dorigarlik cheklik sherikti 80 ming yuan qiymatidagi avtomobil bilan tortiqlaydi. 4. derecelik mukofotga erishgan mahirimizni Beijing Tashqin xalqaro pay kontrol guruhi 60 ming yuan qiymatidagi avtomobil bilan tortiqlaydi. Albatta 5. bo'lgan mahirimizga mukofot buyurimiz bor. U bo'lsa 5. derecelik mukofotga erishgan mahirimizni Xinjiang Yingnur biofan texnika cheklik sherikti 10 ming yuan qiymatidagi oltin mikrofon bilan tortiqlaydi. Bizning bu mukofot buyumlarimizga erishmo ergiz oson emas. Shunlashqa mahirlarimizdan mana shu katta imtiyozlarimizga erish uchun davomli tirishchilik ko'rsatishini, o'zining eng yaxshi holatini bu sahnada namoyon qilishini chin ko'nglimizdan umid qilamiz. Amdiki menga kelib qopti e'lon qilish navbat. O Laylo. Dajaha Ocağı Kaysarcan Gulamet. Köpçülük yaxşımsızlar, benim ismim Kaysarcan Gulamet. Postkamda istin geldim. Muşu İpek Yol Sadası programımız yol koyulup 5. kararı yaptım. Muş programı yol koyulğanı başlap, men özümün şundaq bir qatnış istikim, qızğınlığım şunda yaxşıdı. Nurgun sebepler tüpeyli burun programı qatnışamay qaldım. Muş 5. karar programı qatnış salatı ega bo'lganligimdan to'liq xursand bo'ldim. Bu da 5. karar cho'qim yaxshi natija qozonishga erishiman. Agar 4 ustoz o'rindiq aylantirib qolsa, Ayşegül muallimni yoki Aygül muallimni tanlayman. Bundan keyingi nishon yo'llarimda o'zimdan ko'p bilimli ustozlarni o'zimga ulgu qilib shulardan o'zimning yetarsiz taraflarimni to'liqlamoqchi. Pazma şudam darnazi tu Hadise Pazmone O شوخی او چشمانه Pazma şudam dar nazı tu pazmane O Leyla O şufte-i şohi an çeşmane O Leyla O Leyla O Leyla Nemastune uşyarune divane O Leyla Majnun şudam, sarson şudam meydani O Leyla Layla
gülüşün otxa salar bu canı Leylum ley Leylum ley Leylum ley Dar şahriş kaftodayın hanıgoma O Leylo Nami manu nami tudar har noma O Leylo Kerip kapsan düşlerimge keçide Ay bir yandın sen bir yandın karaysan Leylum ley Leylum ley Leylum ley Leylo ye Leylo ye İsil Paridio'nun teriye çatış merimizken terem yakşemez dağıtkanlıktan. Sen mi şıltırken sen de bu ne ha? Vay, Allah işçillam şınıptı digine ha bu. Beijing Taşqın Xalqara Pay Kontrol Guruhi, Taşqın Yürüşlük Sağlamlık Məsulatları və Tartuq Yürüşlük Kolaları mayırlarımızga amet tileydi. 这是一个塔吉克歌手啊。对对对。啊，小伙子整个表现还我觉得挺好的。就是啊，装束也特别啊。整个我觉得他那个唱的东西还比较顺畅，还挺好。你觉得呢？这个歌手整个就是从前面的这个影子开始啊，一直把人就是可以有一种代入感。对，就是还是我觉得就是这样的歌手在舞台上用这样一首歌曲，还是把听众观众可以带到他的歌曲里面。对，我觉得这个歌手很会唱歌。Yaxshimsizlar ekran oldidagi barcha aziz tomoshabinlar, ko'rilmanlar. Yaxshimsizlar naq maydondagi hurmatga sazovar ustozlarim. Menki tojik o'g'li Qaysarjon G'ulomiddin ammalarga o'tliq salom, ali ehtirom. O isim qarşıladı. Naqshidaklar güzel ha. Kuzanı içip qarasang to'rt qarab o'tgan. Shu vaqtdagi hissiyoting qanday? Rahmat ustoz. Shu vaqtda bek jiddiylashgan. O'zim hozir shu sahnaga chiqishdan burun jiddiylashib, shundoq o'zimni topolmagan, lekin sahnaga chiqqandan keyin eslim keldi. Men mi qarsam yo'q turibdi ekansan bayatda. Sen yutib ketgan vaqting kanda shu. Bu sening pozitsiyang bizga nihoyatda yoqadi. Rahmat ustoz. Ana bu naqshini nihoyatda yaxshi o'rinlab berding. Ma'lumlar sana qoyil bo'ldi. Biz intayin najmi qisqa bo'lgan yaxshi baholardan biz foydalanaylik. Rahmat, ma'qul. Unda bo'lsa ma'lumlar intayin najmi adı bilen men örüldüm. Bir şey adımmış harvamıştık. Mangmayım bir şey adı çık. Ben çevaldım. Aşı beşini başlagandılı çok. Rahmat ustoz. Avazının naydı, tok naydı, kengri, şundak yarqın, yanırak tarafları. Aşı birinci cümledila iniq çıktı. Rahmat. Andın men örülgendin keyin men emde naqşidilla emas, men senin mavalık hazırki obrazыңdın mı? Bek zoq aldım qara. Sen mavalık zamanıvi şuşen kiyim bilen mavalık Taciklarning an'anaviy kiyimini shundoq chiroyli birlashtirib, yarashtirib saqira. Ondan men aytgan naqshangmi, buni men qo'sh tilda aytib berding bizga. Ondan men sening ovozingdagi yangroqlik, men ovozingning tusi haqiqiy shundoq bir tojik xalqining men anglashni arzulaydigan bir ovoz shu. Helikidek 8'de 7'ni urupla helikidek ondak aytadigan emas. Muş avaz tusidan başlap 8'de 7'ni urupla edemek Şu aslında emas ma haqiqiy ma o'ziga xos ma shu xalqqa xos bo'lgan ovoz tusidan men bek zo'qlandim qara. Shundaq hayajon bilan zo'qlanib angladim. Rahmat.
Şuna. Biz devamlıq. Sen şu benim grupamı kelsen, men senden zoqulunub, sen menden zoqulunub, bille bir öz aramışında zoqulunuşup, ortak fikirleşip, şu aldığımızdaki basqıçlarını bille mansak mı ki dedim. Rahmet ustaz. Cuma. Rahmet. Ondan keyin inim naqşı bek chiroyli bo'ldi, bek go'zal bo'ldi. Başının iştiki aşı sen benden aşı mukaddime şekildeki aşı urundan tatıpla pıraklarına ait çıraylık bek çayda. Anandan keyin bu bir coşkun bir yukarı kayfiyattaki bir udar bilen bu naqşı başlandı. Naqşыңызga jur bo'lib aytib ketgan kim o? Siz. Ben yaxshi ko'rdim. Shunda huzurlandim. Grupimiz qo'shilgandan tatib taki Ipak yo'li oxirlashib oxirgi natija va bundan keyingi san'at hayot yo'llarimizda men bilan birga bo'lishni xohlasangiz bu oila yana sizni qizg'in qarshi oladi. Kelishingizni kutaman. Rahmat ustoz. Rahmat. 8 let ritmni tojik ahanglardan chiq anglagan. Lekin bugun sizning ijro qilganingiz men o'ylab qoldim, agar mush mediaga aytmaysiz, bir kamanchi bilan qag'iniga ritmga kirgan joylarini, mesela qalun, ud qatarlıq bizning yani şu an'anaviy musiqalarimizni qo'shish orqali aytgan bo'lsangiz, bu ajoyib bir ijro va tankash bo'lgan bo'ladi. To'g'ri. Endi Bu mushuni Ayşegül ma'lum davatgan bu shakllarni biz keyingi bosqichda birga qilamiz. Anaqti to'g'ri aytdi. Aşı aytganlarni biz keyingi bosqichda birga ishlaylik. Shunda, aşı vaqtida sizning ovozingizdan tamoman hech qanday bütün ham yerni huzurlanğılı bo'ldi. Ovozingizni biz ko'rayotgandek aşındaq bir hissiyatga kelimiz. Hozir mi ko'rdik, lekin kelgusida siz mush naqshini, men degan bir ansamblni bir qurashtirib, qanchalik pul ketishini qat'iy nazar, mush maqsadlaringizni amalga oshirsangiz, pulni chataq yo'qmi? Ayşegül ma'lumning so'zlaridan shundoq ma'no bo'ldiki, taqi qalbi to'liq rozi bo'lgan qanoat yo'q ekan hamda. Biz sizning bugungi bu ijroingizdan to'liq rozi bo'ldim. Kallamda keyingi bosqichda mushu yuqori, mushu yo'riqmish ovozlaringiz bilan qandaq bir mahoratlarni qurashtirib, qandaq bir yana o'zgacha yangiliklarni chiqishini kallamda hozir planlar tuzilib ketdi. Rahmat ustoz. Ya men nima qilib qanoatlandim, lekin texidimi yaxshi bo'lish uchun taklif beryapman. Cho'qim terishman ustoz. Rahmat. Bu takliflarni biz to'ldiramiz. Taklif beryapman. Bu taklifni. Cho'qim. Terishim qabul qilaman. Buningdan keyin tiximi terishqa. To'xta. Sening tirishlig'ingni bilmas. Sen tirishmasan bu bo'lmaydi. Tayoq yeydigan yerlarga tirishmasan. Sen jim Mavla hozir bo'lak bir ish qilyapti. Sen bildi ekansan qo'y qarashni. Rahmat. Ufqimiz mana Abay xuddi Mevlana ustoz deb o'tgandek, mayli ovozingiz jihatdan bo'lsin, mayli mavu kiyim-kechak jihatdan bo'lsin, mayli sahna qiyofatingiz, turqingiz jihatdan bo'lsin, shunaq ta'sirlantirdingiz. Aqlli naqsh ekansiz siz. Rahmat. Iddiyangiz ochiq. Shuningga mening guruhimga kelsangiz, sizmi qiynalibmi qolmaysiz? Biz texmi cho'ng ishlarni vujudga keltira olamizku. Rahmat muallim. Rahmat. Mana men yana bizningki Sabah studiyasi tarafidan qurilgan yangidan bezab tayyor qilingan texi ochqich echib hech bir mahir qadam tashrif qilmagan 300 metrlik un elish va ovoz musiqa tirik shu jonliq ijro musiqalar mashq qiladigan bir o'rin. Mushu meningki guruhimga tunji qilib echitiladi. Aql rahmat ustoz. Rahmat. Ondan cho'q qiradi. Ondan bizning muqramush 5 yillik stajga ega bir ansamblimiz bor. Naytimi shu rayonimizdagi eng yaxshi, eng katta, eng yaxshi muzikantlardan tashkillangan o'zimi bek yaxshi balla. Undan boshqa qara. Mening uyamda bir oq mushuk bor. Men bek yaxshi ko'rman u mushukni. Sen bizning uyga borsan ko'rsan. Rahmat. Mushukam ham kamera. Sen bilyapsan, yaxshi niyatli odamlar, yumshoq ko'ngil odamlar mushukni yaxshi ko'rdi. Sen shunga qaysi ma'lum borsan bor. Sen hozirgi eng oxirida tanlash fursatini berimiz e'lon qilgin. Mening oxir qarorim bo'lsa,
Sizce bu mahirimiz qaysı ustozni tanlaydi? Qiziqsınız, diqqətingiz kelar haftadagi Pavideo Ipek Gülü Sadası programımızda bo'lsin. Hoş avazlar seynası, ipek yolu sadası, ipek yolu sadası, sevginin yok çiğrası. Hoş avazlar seynası, ipek yolu sadası. İpek yolu sadası, sevginin yok çiğrası. Hoş avazlar seynası, ipek yolu sadası. İpek yolu sadası, sevginin yok sigrası. Hoş avazlar seynası, ipek yolu sadası. Hoş avaz Gümüş dağlar çok iyisi, nur kaynadı yüreğe. Büyük karvan varisi, aman yeter ileke. Büyük karvan varisi, aman yeter ileke. İpek yolu sadası, sevginin yok çiğrası. Hoş avazlar seynası, ipek yolu sadası.